Bundan oldingi video taxminan 380 ta odam ko'ribdi. Ushbu ko'rib turgan rasmiylarda 380 ta odamni qancha bo'lishlik, alhamdulillah. Bitta ikkita prosmotr bo'lsa ham, shunga ham shukr. 250 ming dollar qarzni qanday uzayotganimni ko'rsatib boryapman. Men ham shaxsiy brendimni bunaqa qarzdan chiqib quraman deb o'ylamagandim. Avvallari 7 ta do'konim, bir nechta ishchim bo'lgan paytda videolarga chiqqan qo'rqardim kameradan, uyalardim odamlardan. Hozir qarz bo'lgan odam уже uyat, biroda oldida uyalish, unaqa narsa bo'lmaydi ekan, chunki har xil gap eshitasiz vaqtida pulni bera olmaganingizdan keyin. Hozir ko'rib turganingizdek taksida ishlayapman. Alhamdulillah. Bugun mana 1300 ishladim, birinchi zakaz, kecha 15 ming dollarlik ishladim. Nima bo'lgan holatda ham erkak kishi sinishga haqqi yo'q ekan, hech qachon haqqimiz yo'q sinishga. Shu qarzlarni berib, yana o'zimiz shaxsiy brendimizni tikkalab, 100 ming plus loyihasini davom ettirib, yana oldingidan ham balandroq cho'qqilarga chiqamiz inshaalloh. Qo'llab-quvvatlab turinglar. Podpiska tashlab, kommentariyada fikringizni bildirib ketinglar.